Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sizlar bilan Komil Kesh kanali. Bugungi video roligimiz O'zbekistonda yo'q biznes. Men umuman ko'rmaganman bu sohani O'zbekistonda borligini. Ya'ni baliq biznesi, baliqni qanaqasi? Suyaksiz baliq go'shti. Ekspert bo'lib kelmasa ko'rmadim hali. Video roliklarimiz davomida pog'ona qilib tushuntirib boraman shu narsani har bir video roligida. Ya'ni nech foiz beradi? Go'shti nech foiz beradi? 1 kilo baliqdan yo bitta baliqdan. Suyagi yo'q baliq, go'shtini o'zi qiltig'i yo'q. Shu narsani men o'zim necha yil Rossiyada ishlab tajriba orttirganman. Va O'zbekiston so'miga qancha to'g'ri keladi shu biznesni boshlasangiz, misol uchun qancha qoplaydimi, yo'qmi, narx-navosi Rossiyani puli bilan O'zbekistonni puli bilan solishtirib, etap-metap qilib tushuntirib boraman shu narsani. Baliqda ikrasi, ikra qizil ikra deydi shu kinoda. Qizil ikra, qora ikra, ana shu narsa, misol baliq ikrasi ham ancha pul turadi. Patrash qilish, ya'ni ichini yorish. Muzlatilgan baliq, salyonli, sho'rlangan, ya'ni shunaqa narsa. Yaxshi o'tadi Rossiyada, men ko'rganman, juda ommabop. O'zimizda ham bir sanab ko'rilayotgan biznes, bir ma'lumot berib o'taman. Ko'ringlar, albatta asq otadi. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi-yangi zo'r videolar chiqaraveramiz. Qo'ldan kelguncha video roliklarimiz sifatini, qiziqarliligini yaxshilab boraveramiz. Alohida rahmat aytmoqchiman. Kanalimizga podpisatsiya bo'lib, like bosib, kommentariy yozib poddishga berganlar, alohida rahmat sizlarga. Qiziq bo'lsa shu narsani yozib qoldiringlar kommentariyda, albatta etap-metap qilib pog'onamni chiqarib boraman. Sizlar bilan Komil Kesh. Ana 2 soat kestilar, mana shunday narsa. Ana baliq jazosini berayapti. Ana mana. Mana ishlayotgan joyi. Alo, boksdan olamiz. Ha. Mana ko'rsatma. Mana bu boksdan olinadi, mana bu yerga tayyorlanadi. Mana tayyorlanda. Shidolib kesiladi mana. Suvi hozir anovda rasov bo'lib qolgan, almashtiriladi bu suvi. Shunaqa. Ha. Mana bir taraf mana abdilla. Mana galava abdilla kallasi. Mana suyagi. Mana yana go'sht olindi. Mana go'sht. Mana. Mana suyagi. Mana o'rtasidagi anorsi, qovurg'asi. Abdilla.